Assalamu alaikum. Welcome to my channel, dears. Kanalimga hoş gelibsiz. Agar siz ingliz tilidagi zamonlarni mustahkam o'zlashtirishni xohlasangiz va hali hech qayerda aytilmagan faktlar bilan tanishishni xohlasangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Barchamiz ingliz tilini o'rganayotganimizda aynan zamonlar mavzusida qiynalamiz va chalkashamiz. Chunki ingliz tilidagi zamonlar o'zbek tilidagi zamonlardan juda katta farq qiladi. Bu hech kimga sir emas. Ushbu video darslar to'plami homiysi Akadem Nashr nashriyoti. Siz u yerda o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin. Eng muhimi esa ushbu nashriyot o'zining sifati bilan ajralib turadi. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va video darsimizni boshladik. Azizlar, ingliz tilida nechta zamon bor deb o'ylaysiz? Albatta, men bu savolni doim yangi o'quvchi olganimda ushbu o'quvchiga berib ko'raman va o'quvchilar doim menga har xil raqamlarni aytishadi. Keling, mantiqan o'ylab ko'ramiz. O'zbek tilida nechta zamon bor? Ha, o'zbek tilida atigi 3ta zamon bor. O'tgan zamon, hozirgi zamon va keyingi zamon. Nega endi ingliz tilida yoki boshqa qandaydir bir tilda bunday, ya'ni zamonlar soni ko'proq bo'lishi kerak? Albatta, ko'p emas. Har bir tilda ham atiga 3tagina zamon bor. O'tgan zamon, hozirgi zamon va kelasi zamon. Nega endi ingliz tilida maktabda o'qiganimizda bizga 12ta, 26ta, 8ta, yana nechtadir zamonlar bor deb o'rgatishadi? Buning sababi ingliz tilidagi zamonlar nomida, strukturalar nomida tense, ya'ni zamon so'zi bor. Shuning uchun bizga maktabda o'qituvchilarimiz, ya'ni osonroq tushunishimiz uchun qanchadir raqamlar bilan shuncha zamon bor deb o'rgatishadi. Lekin keling, biz ularni zamon emas, balki struktura deb eslab qolamiz. Demak, bizda 3ta zamon bor ekan. Past, present and future. Ya'ni past o'tgan zamon, present hozirgi zamon, future kelasi zamon. Endi ingliz tilida, ya'ni zamonlarni yaxshiroq tushunish uchun ikkita muhim narsani eslab qolish va ularni juda ham yaxshi tushunib olish shart. Birinchisi bu aspects deyiladi. Ya'ni bularga misol qilib simple, continuous, perfect, perfect continuous lar kiradi. Ya'ni 4tagina aspekt, boshqa aspekt yo'q. Va yana bir eng muhim narsa, zamonlarni to'g'ri qo'llash, to'g'ri tushunishdagi eng muhim narsalardan biri bu yordamchi fe'llar. Xo'p, yana bir savol sizga. Izohlarda yozib qoldiring. Ya'ni javobni eshitishdan oldin bu savolga javobni izohlarda yozib qoldiring albatta. Nima deb o'ylaysiz? Ingliz tilida nechta yordamchi fe'l bor? Okay, ana endi javobni eshiting. Ingliz tilida atiga 5tagina yordamchi fe'l bor. Ular esa zamonlarni, o'sha zamonlardagi to'g'ri strukturalarni yasashda bizga yordam berishadi. Xo'p, ular qaysilar? Ingliz tilida yordamchi fe'llar 5ta ekan. Birinchisi to do, ikkinchisi to be, uchinchisi to have va 4-tinchisi will. Will so'zi, ya'ni u hech qanday tarjimaga ega emas. Will. Va oxirgisi modal fe'llar. Modal fe'llarni bilasiz. Can, could, may, should va hokazo. Ular haqida ham alohida mavzu tayyorlanmoqda va o'sha yerda o'qiymiz. Hozir qisqacha. Bugun esa biz ushbu 5ta yordamchi fe'ldan 3tasini ko'rib chiqamiz. To do, to be and to have. Boya sizlarga aspektlar haqida gapirgandim. Nima ular? Ular aspektlar 4ta ta'kidlab o'tdim va ularni biz zamonning aynan qaysi qismida va qay tariqa ish harakati bajarilganligini ifodalash uchun ishlatamiz. Va aynan bizda yordamchi fe'llarimiz bunda yordam berishadi. Ya'ni to do yordamchi fe'lini biz simple aspektida ishlatamiz. To be yordamchi fe'lini esa continuous aspektida ishlatamiz.
to have yordamchi fe'lini esa biz perfect va perfect continuous aspektlarida ishlatamiz. Keling, yana endi ushbu yordamchi fe'llarni olmoshlarga moslab, ya'ni aynan qaysi olmoshga, ya'ni ega vazifasida keladi-ku olmoshlar, ularga qaysi biri qay tariqa ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi to do yordamchi fe'li edi. To do ning hozirgi zamonda ikkitagina shakli bor. Do and does. Bilasiz, to do fe'li aslida, ya'ni mustaqil fe'l bo'lib kelganda gapda u qilmoq deb tarjima qilinadi. Misol uchun, I do my homework every day. I do yoga every day. Bu yerda do yoga, ya'ni yoga bajarmoq, yoga bilan shug'ullanmoq ma'nosi kelmoqda va do fe'li I bo'lganligi uchun do shakli ishlatildi. Agar biz masalan she olmoshini ishlatadigan bo'lsak, to do yordamchi fe'lining does shaklini ishlatamiz. Masalan, she does her homework every day. U o'zining uyga vazifasini har kuni bajaradi. She does. Ani endi olmoshlarni eslab olaylik. I bu men ekan. You sen. He u o'g'il bola uchun, she u qiz bola uchun, it u jonsiz narsa yoki hayvonlar uchun ishlatamiz. We biz, bizlar, you sizlar, ya'ni ko'plik ma'nosida va they ular. Ani endi e'tibor bering. To do yordamchi fe'lini ajratib chiqamiz. I uchun do ishlatamiz. You uchun ham do ni ishlatamiz. Lekin he, she, it uchun, ya'ni bular uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun ularga does ishlatamiz. Does uchinchi shaxs birlikda. We uchun ham do, you ko'plikdagi shakli uchun ham do, they uchun ham do ishlatamiz. Demak, mana shu tariqa biz gaplarni tuzishimiz mumkin. Ana endi keling. Xo'p, agar to do fe'li qilmoq tarjimasiga ega bo'lsa, unda uni qanday qilib biz yordamchi fe'l yoki asosiy fe'lligini aniqlashtirib olamiz? Agar to do fe'li gapda mustaqil fe'l tariqasida kelayotgan bo'lsa, siz uni tarjima qilasiz. Misol uchun, mana bu gapga e'tibor bering. I usually do my homework at 8 in the evening. Men odatda uyga vazifamni kechqurun, ya'ni kechki payt soat 8da bajaraman. Ya'ni bu yerda uyga vazifani bajarmoq, uyga vazifani qilmoq tarjimasida kelmoqda. Lekin agar biz to do fe'lini yordamchi fe'l sifatida ishlatayotgan bo'lsak, unda u hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi. Va eslab qoling, to do fe'li yordamchi fe'l sifatida faqatgina so'roq va inkor gaplarda keladi. Ya'ni darak gapda u keladigan bo'lsa, u ya'ni o'zining ma'nosiga ega bo'lib qoladi. I do something, like I do my homework. Bu yerda qilmoq ma'nosida kelyapti. Do does, ya'ni to do fe'li yordamchi fe'li, yordamchi fe'l bo'lib kelganda siz uni faqat so'roq va inkor gaplarda ishlatasiz. Eslab qoling. Yana bir misolga diqqatingizni qaratishni xohlardim. I usually go to work at 8 o'clock. Men odatda ishga soat 8da boraman. Ya'ni bu yerda go fe'li ishlatilyapti. Go hech qanday yordamchi fe'l emas, u mustaqil fe'l, u doim bormoq ma'nosida keladi. Lekin aynan mana shu gapni biz inkor yoki so'roq gap shaklida tuzadigan bo'lsak, bizga aynan to do fe'li yordamga keladi. Misol uchun, siz odatda ishga nechida borasiz deb so'ramoqchi bo'lsangiz, what time do you usually go to work deb so'raysiz. Inkor gap tuzmoqchi bo'lsangiz, ya'ni masalan, men odatda ishga soat 8da bormayman. Ba'zida 9da boraman demoqchi bo'lsangiz, I don't usually go to work at 8 o'clock. Sometimes I go to work at 9. Deb aytishingiz mumkin. E'tibor bering. So'roq gapimizda to do fe'lini do, you usually go to work, ya'ni what time do you usually go to work shaklida ishlatdik. Inkor gapda bo'lsa, I don't usually go to work at 8 o'clock deb ishlatdik. Ya'ni bu to do fe'li
present simple zamanida ishlatilar ekan. Ya'ni present hozirgi zamon shakli, uni kelasi va o'tgan zamon shakllari ham bor. Bularni hali o'tmayapmiz. Kelasi darslarda o'tamiz. Hozircha faqat shu to do ning hozirgi zamon shakli. Ya'ni I, you, we, they uchun do, he, she, it uchun esa does shakllarini eslab qoling. Va yana bir narsa, faqatgina so'roq va inkor gaplarda biz uni yordamchi fe'l sifatida ishlatishimizni ham esdan chiqarmang. Keyingi fe'lga o'tamiz. Keyingi fe'limiz bizda to be yordamchi fe'li. U aslida, ya'ni mustaqil fe'l bo'lib keladigan bo'lsa, bo'lmoq ma'nosiga ega, ya'ni bo'lmoq deb tarjima qilamiz. Misol uchun I am a student. Men talabaman. I am, ya'ni men bo'lmoq student. Ya'ni men studentman deb tarjima qilishimiz mumkin, lekin u ham yordamchi fe'l bo'lib kelganda hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi va uning hozirgi zamonda 3 ta shakli bor. Birinchisi am, ikkinchisi is va uchinchisi are. Nega 3 ta? Chunki olmoshlarga moslashtirilgan shaklda tuzilgan. I olmoshi uchun, ya'ni men I olmoshi uchun biz uning am shaklini ishlatamiz va bu shakl boshqa hech qaysi olmoshga ishlatilmaydi. Faqatgina I uchun ishlatamiz. Va hozirgi zamonda, hozirgi zamondagi shakllar haqida gaplashyapmiz, esdan chiqmasin. Va you, we, they shakllari uchun, ya'ni ular ko'plikni ifodalaganligi uchun biz are shaklini ishlatamiz. He, she, it, ya'ni uchinchi shaxs birlikdagi olmoshlar uchun isni ishlatamiz. Va bular barchasi fe'lga, ya'ni asosiy fe'limizga ing qo'shilgan va object to'ldiruvchi gapning boshqa bo'laklari qo'shilgan tarzda gaplar tuziladi. Misol uchun mana bu gapga e'tibor bering. I am reading a great book these days. Men shu kunlarda ajoyib kitob o'qiyapman. What are you doing? Nima qilyapsan? I am not listening to you. Men seni eshitmayapman. E'tibor bersangiz, bu yerda biz 3 ta gapni, 3 ta gap turini birdaniga ko'rdik, ya'ni darak, inkor va so'roq. To do fe'lidan farqli o'laroq, to be fe'li yordamchi fe'l sifatida darak gapda ham, so'roq gapda ham, inkor gapda ham keladi. Mana misolni ko'rdingiz. I am reading a great book these days. What are you doing? I am not listening to you. Ya'ni biz darak gap yasaganimizda subject, ya'ni I, you, we, they, he, she, it bo'lishi mumkin, ya'ni bu olmoshlar bo'lishi mumkin yoki biror bir insonning ismi bo'lishi mumkin. Aziz, Leila, yana kimdir, Jane, George, kimdir. Bu subject, ya'ni gapning egasi sifatida keladi. Biz hozircha olmoshlarni ishlatib turibmiz. Va bundan keyin biz yordamchi fe'limiz to be ning o'sha olmoshga yoki shaxsga mos shaklini ishlatamiz. Masalan, birinchi misolimizda bu I ga am ishlatildi. Keyin esa o'sha ma'no tashuvchi, ya'ni mustaqil bir gapimizdagi ma'noni anglatuvchi fe'limizga biz ing yuklamasini qo'shishimiz shart. Ya'ni nimaga qo'shyapmiz? Chunki bu present continuous zamonda. Biz boya kelishdik. To be yordamchi fe'li continuous aspektlarida ishlatiladi. U nafaqat continuous aspektlarida ishlatiladi, balki passive voice, ya'ni majhul nisbati ham ishlatiladi. U biroz qiyinroq, ya'ni yaxshigina qiyinroq mavzu. Shuning uchun u mavzuni keyinroq o'rganamiz. Hozircha shu continuous aspektida to be fe'li qanday ishlatilishini yaxshilab tushunib oling. Xo'sh, asosiy fe'lga ing qo'shib bo'lganimizdan keyin biz to'ldiruvchi yoki o'sha gapning boshqa bo'laklarini ishlatishimiz va gapimizga nuqta qo'yishimiz mumkin. So'roq gap tuzayotganimizda esa mana shu to be yordamchi fe'li va olmoshning, ya'ni eganing o'rni almashadi. Misol uchun mana bu gapda menda
what so'roq so'zi avval kelgan, chunki bu yerda nima qilyapsan degan savol tuzilgan va bundan so'ng albatta men to be fe'lini oldinga chiqardim. Ya'ni olmosh bilan to be'ning yeri almashdi. What are you doing va asosiy fe'limga ma'no tashuvchi mustaqil fe'limga ing qo'shimchasini qo'shdim. What are you doing? Nima qilyapsan? Ko'ryapsizmi? Birinchi gapda ham o'qiyapman. İkinci gapda ham qilyapsan. Uchinchi gapimizga e'tibor bersangiz, I am not listening to you. Seni eshitmayapman. Ya'ni present continuous zamonining asosiy ma'nosi, ya'ni biz present simple'ni ham hozirgi zamon deymiz. Present continuous'ni ham hozirgi zamon deymiz. Lekin ularning farqi juda katta. Present simple'da biz boya gap ko'rdik. I go to work at 8 o'clock edi. Ya'ni men har kuni soat 8'da ishga boraman. Ya'ni bu ish harakati takrorlanib turadi. Lekin mana bu gaplarda esa, ya'ni to be fe'li va ing qo'shilgan shakllarda continuous aspektida esa hozirgi zamonning aynan hozir gapirilayotgan vaqtida qismida ish harakati bajarilayotganligini biz tushunib olyapmiz. Ya'ni oxirgi gapimizga e'tibor bering. I am not listening to you. Men seni eshitmayapman. Bu yerda gapimiz inkor gap bo'lganligi sababli biz am to be'ning am shakliga not yuklamasini qo'shdik. Chunki u inkorni bildiradi. Not bu inkorni bildiruvchi yuklama. Lekin asosiy fe'limiz hali ham o'z joyida turibdi. Ya'ni biz unga ing qo'shyapmiz va gapning boshqa bo'laklari, to'ldiruvchilarini qo'shib ketyapmiz. I am not listening to you. Men seni eshitmayapman. Ya'ni qachon? Aynan hozir. O'ylaymanki, bu ham tushunarli bo'ldi. Ana endi esa to have yordamchi fe'liga o'tamiz. Barcha biladi, to have'ni biz bog'chadan menimcha yodlashsa kerak. Ega bo'lmoq, menda bor deb tarjima qilamiz. Ha. Bu fe'l agar asosiy fe'l bo'lib, ya'ni ma'no tashuvchi fe'l bo'lib mustaqil tarzda gapda kelsa, ega bo'lmoq deb tarjima qilamiz. Misol uchun, I have a book. Meni kitobim bor. Men kitobga egaman. Lekin to have fe'li yordamchi fe'l sifatida keladigan bo'lsa, gapimizda u ham hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi. Ya'ni umumiy qoida shuki, yordamchi fe'llar umuman hech qachon tarjima qilinmaydi. Gapda faqatgina mustaqil fe'l, u har qanday shaklda bo'lishi mumkin, aynan o'sha tarjima qilinadi azizlar, bunga diqqat qiling. Va to have yordamchi fe'li perfect va perfect continuous zamonlarida, endi tense so'zi borligi uchun zamon deb turamiz, strukturalarida ishlatiladi. Misol tariqasida, misol uchun I have been to Italy. Men Italiyada bo'lganman. E'tibor bering, xuddi to be yordamchi fe'liga o'xshab, to have fe'li ham darak, ham inkor, ham so'roq gaplarda ishlatiladi. Faqatgina to do fe'li faqat so'roq va inkor gaplarda ishlatiladi. Demak, I've been to Italy. I have been to Italy. Bu men Italiyada bo'lganman va bu yerdagi faqat been to be fe'lining been uchinchi shakli tarjima qilinyapti va perfect zamonlarida umuman olganda gap qanday yasaladi? Gap to have fe'li, yordamchi fe'li va fe'lining uchinchi shakli ishlatilgan holda tuziladi. Demak, I've been to Italy bu darak gap edi. Inkor shaklda mana shu have-ga biz not qo'shimchasini qo'shamiz. I haven't been. I have not been to Spain. Men Ispaniyada bo'lmaganman. I haven't been to Spain. I have not been to Spain. So'roq gaplarda esa have yordamchi fe'li egadan oldinga chiqadi. Misol uchun, siz Shvetsiyada bo'lganmisiz? Have you been to Switzerland? Have you been to Switzerland? Siz Shvetsiyada bo'lganmisiz? Va bu yerda ham albatta have'ni tarjima qilmadik, faqatgina to be fe'li tarjima qilindi.
umumiy qoidani eslab qoldingiz deb umid qilaman. Yana bir bor takrorlab o'taman. Umuman olganda ingliz tilida fe'llar avvalambor ikkiga ajratiladi. Bu yordamchi va mustaqil fe'llar. Mustaqil fe'llar doim gapda tarjima qiladi. Qilinadi va ularning shakllari bor. Birinchi fe'l, ikkinchi fe'l, uchinchi fe'l, ing qo'shilgan fe'l, to infinitive va hokazo. Ular haqida so'ng birozdan so'ng gaplashamiz. Ya'ni keyingi adashmasam 4-chi yoki 3-chi videoyimizda, video darsimizda gaplashamiz. Hozir esa eng muhimi eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa, fe'llarni ikkiga ajratib olamiz. Asosiy va yordamchi. Asosiy fe'llar doim tarjimaga ega. Yordamchi fe'llar esa hech qachon tarjima qilinmaydi. Balki ular ish harakati zamonning aynan qaysi qismida qay tariqa bajarilganligini bizga aniqroq yetkazib beradi. Yordamchi fe'llarimiz ingliz tilida atigi 5-tagida to do, to be, to have, will and modal verbs, ya'ni modal fe'llari. Va bugungi videomizda biz yana aspektlar haqida ham gaplashdik. Aspektlar ingliz tilida 4-tagini, ya'ni simple, continuous, perfect and perfect continuous. Bular ham o'sha yordamchi fe'llar bilan birgalikda ish harakati qaysi zamonning aynan qaysi qismida qay tariqa bajarilganligini aniqroq tushuntirib beradi. Va to do yordamchi fe'lini biz simple aspektlarda ishlatamiz. To be yordamchi fe'lini continuous aspektlarda ishlatamiz. To have yordamchi fe'lini perfect va perfect continuous aspektlarida ishlatamiz. To be fe'li ham perfect continuous aspektida ishlatiladi. Ya'ni umuman the present perfect continuous tense bo'ladigan bo'lsa yoki the past perfect continuous tense, the future perfect continuous tense bo'ladigan bo'lsa, u yerda albatta have va to be yordamchi fe'llari bo'ladi azizlar. Azizlar, o'ylaymanki, dars davomida o'zingizga kerakli bo'lgan qaydlarni yozib bordingiz daftaringizga. Yozmagan bo'lsangiz, videoni boshqatdan ko'rib, ularni yozib olishingizni maslahat beraman, chunki esdan chiqib qolishi mumkin yoki hozir bu mavzuni ketma-ket, ya'ni qoidalarni yozib olsangiz, ularga moslab gaplar tuzishingiz osonroq bo'ladi. Va juda ham xohlardimki, gaplar tuzib, izohlarda yozib qoldiring. Men yozgan gaplaringizni tuzatib, u yerda qanday to'g'ri shaklda yozilishi kerakligini yozib qoldiraman. Umuman uyalmang. Hammamiz bu yerda o'rganyapmiz. Ya'ni meni kanalimda kimdir-kimdirni ustidan kulishi yoki sharmanda qilishi yoki qanaqadir kamchiliklarini kesatib gapirishi mumkin emas. Bu yerda hamma o'quvchi, men o'qituvchi. Demak, barcha o'quvchilarim darsni o'rganganlaridan keyin albatta uni yaxshi o'zlashtirganliklarini menga ko'rsatishlari kerak. Videoni ko'rdingizmi? Albatta izohlarda yozib qoldiring. Gaplar tuzing, nimani tushunmadingiz, qanday savollar tug'ildi, balkim biror joyini tez o'tib ketgandirman. Albatta, buni izohlarda sizga batafsil tushuntiraman yoki yana alohida ushbu mavzuga tegishli alohida video ham tayyorlab tushuntiraman. Eng muhimi uyalmang. Ya'ni siz haligacha ingliz tilini o'rganayotganingizning eng katta sababi bu uyalganingiz. O'rgangan narsalaringizni tajribada, ya'ni amaliyotda ko'rsatmaganingiz. Bu eng katta xato. Nimadir o'rgandingizmi? Darhol uni qo'llab ko'ring. Ya'ni masalan, hozir biz ingliz tilidagi yordamchi fe'llarni o'rgandik. Qisman zamonlarni ham ko'rib ketdik. Va siz aynan mana shu tushunganlaringizdan kelib chiqib, gaplar yozishga harakat qilishingiz shart. Gaplarni yozgandan keyin uni gapirib ko'rishga harakat qilishingiz shart. Ana o'shandagina siz yaqin kunlarda, yaqin oylarda gapirishni boshlab, to'g'ri gapirishni boshlab, xatosiz gapirishni boshlab ingliz tilini o'rganib olasiz. Agar yozmasangiz, gapirmasangiz, ya'ni practice, tajriba, amaliyotda qo'llamasangiz, shunaqa yuraverasiz. Shu bilan ushbu video darsimni yakunlamoqchiman va video tugashidan oldin
akademik nashr nashriyotiga o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman. Ushbu video darslar, ya'ni zamonlarga oid ingliz tilidagi zamonlar video darsliklari to'plami homiysi akademik nashr nashriyoti. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va azizlar, aytgancha, agar siz akademik nashr nashriyotidan biron bir kitoblar xarid qilayotgan bo'lsangiz, Z muallima 20 mana bu promokodini aytadigan bo'lsangiz, ular sizga chegirma qilib berishadi. Ko'rishguncha xayr bo'lmasa, albatta izohlarda yozib qoldiring, nimani tushundingiz, nimani tushunmadingiz? Qanday savollar tug'ildi va nechta gap tuzdingiz, qanday gaplar, albatta ularni yozib qoldiring. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, birinchi marta bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, subscribe tugmasi mana shu yerda va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang, chunki qo'ng'iroqcha bu sizga yangi video qo'yilganligi haqida xabar beradi. Ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.